Levinol kanaliga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga qanaqa qilib Cinema 4D programmasini telefonga o'rnatishni o'rgataman. Buning uchun bizga zip fayl kerak bo'ladi. U albatta video ostida bo'ladi. Xo'sh, mana shu zip fayl va mana arxivdan chiqazamiz. Извлечь tekushi papka. Va buni paroli ham bo'ladi. Parolni video oxirida aytib o'taman. Va mana shu papka hosil bo'ladi va bunga kiramiz. Ikkita fayl bor. Buni ustanovka qilamiz. Va buni ustanovit qilamiz. Menda bor. Va bu faylga kerak bo'ladi. Va endi biz mana shu programmaga kiramiz. Va select game ni ustiga bosamiz. Va shu papkani topib kiramiz va shuni belgilaymiz. Template in C. Va start blender ni bosamiz. Va buni o'chirib qo'yib, mana shuni bunda yotqizsak bo'ladi. Mana buni albatta mishka bilan ishlatgan qulayroq. Va agar shuni ishlatishni ham o'rgatishni xohlasanglar, shu videoga 18 ta like bosamiz va 72 ta bo'lganimizdan keyin o'rgatishim mumkin. Va qanaqa qilib telefonga kompyuterdagi Photoshop o'tkazishni ham o'rgataman. Videoga like bosamiz va kanalga obuna bo'lamiz.